Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Müslüman kardeşler. Allah subhanahu ve teala sizden razı olsun. Allahümme amin. Eğer siz bilseniz maşallah tebarakallah. Lekin bazı bir Müslüman kardeşlerimiz ve Müslüman singillerimiz, ona konularımız bilmese bilip olsun. Nima uchun Ka'bani janubiy tarafı boş bo'ladi shuni bilasiz mi? Mana suratga qarang yo jonli efirlarga qarasangiz namoz vaqtlarida Ka'bani janubiy tarafı bo'sh bo'ladi. Men sizga aytaman. Masjidil Haramda imomlari namoz vaqtlarida Ka'bani janubiy tarafida o'qiydi. Ya'ni Hajarul Asvad jannat toshi janubiy tarafida. Va namozdan oldin Masjidil Haramdagi askarlar umraçlarda, ziyaretçilerde sarfga to'g'rilaydi, janubiy tarafni bo'shatib qo'yadi. Shuni ko'rgansiz va guvohi bo'lgansiz. Agar imom imomlik qilsa, yonidan hech kim o'tib ketmasin va imomdan oldingi sarfga turmasin deb shu sababdan Ka'bani janubiy tarafini bo'shatib qo'yadi. Tushunarli bo'ldimi? Bu bir. Va juma kuni Masjidil Haramda imomi Ka'bani sharqiy tarafida o'qiydi. Ka'bani eshigi sharqiy tarafida va juma kunlari imom sharqiy tarafda xutba o'qiydi va xutbadan keyinsiga Ka'bani yonida namoz o'qiydi sharqiy tarafida. Janubiy tarafida emas. Tushunarli bo'ldimi? Va hojilar ko'payilib ketsa va bu yil Ramazonda qanday musulmon birodarlarimiz ko'p edi. Va imom sharqiy tarafida o'qiydi va haj mavsumida ham sharqiy tarafida o'qiydi. Chunki Masjidil Haramda joy qolmaydi. Musulmon birodar, siz birinchi marta kelasiz. Ba'zi bir onaxonlarimiz, otaxonlarimiz xato qilib qo'yishi mumkin. Hattoki Masjid Nabaviyda ba'zi bir musulmon birodarlarimiz imom o'qiydigan sarfda turib namoz o'qishadi. Biz imomdan oldin sarfda turishimiz kerak emas. Buni hamma biladi. Imomdan orqada hamma namoz o'qish kerak va ba'zi bilan tashqarida yozib qo'ygan to'rtta tilda bu sarfda turmang, bu yer imomda joyi deydi. Namoz o'qisangiz orqaroqda o'qing, imomda orqasida o'qishimiz kerak. Va ba'zi bir onaxonlarimiz, otaxonlarimiz xato qiladiki, imom namoz o'qsa, imomdan oldingi sarfda o'qiydi tashqarida. Bu xato. Va umraga kelganda umra boshliqlari tushuntirib bergan buni. Alloh subhanahu va taolo sizni baytiga chaqirsin. Allohumma amin. Qilayotgan amallaringiz Alloh uchun bo'lsin, riyo uchun bo'lmasin. Hurmat bilan Alloh yo'llagan musulmon birodarlaring, Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah. Assalomu alayka ya Rasululloh, assalomu alayka ya Abu Bakr, assalomu alayka ya Umar,